Yo barcha-barchaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Boy va Nolov Boy va Kambag'al o'yinini o'ynaymiz. Va men Kaymi sizi. Meni kanalimga obuna bo'linglar, nigirlar. Boy aka urmang. Ha bolalar, bugungi videomizda Boy aka ish berasizmi? Kay va Mrs. C bilan video olamiz. Unda videoni boshladik. Barcha-barchaga salom do'stlar. Bugun o'yinimizni boshladik. Yangi boy kelibdimi deyman. Qani bir ko'raylikchi. Boy aka, Ho! boy aka, Ho! qani siz? Daraxtli uyimdaman. Assalomu alaykum boy aka, yaxshimisiz? Hop, qalaysan? Zo'r. Sen kimsan? Yangimi siz? Da, ururma. Bo'ldi, bo'ldi, uzr boy aka. Yaxshi uyimga taklif qilaman seni. Hozir. Uyingizni bir ko'rsating. Kel, kel. To'xta, to'xta. Chaq, yo'qol. To'xta. Oyoq kiyimingni artganmisan? Ha, artganman boy aka. Aldama, loyga yuribsan-ku. Bor artib kel. Bor artib kel, keyin kirgizaman. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Artdingmi? Ha, artdim. Bu yoqqa kel. Ya. Tengam yo'q, tengam yo'q. Tenganing yo'qmi? Bironta ishingiz bormi? Qara, men ishga borib kelgunimcha mana shularni artib tur. Agar artib turib pulimni o'g'irlab ketsang, bilasan-a? Mana shu bolta bilan kallangni qartab yuboraman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi boy aka. Sachoq bering. Sachoq o'zing topib ol. Men ketdim ishga. Xo'p. To'xta, olma olay. Olma olib. Ha, mayli do'stlar, qo'lim bilan artaman endi. Ehtiyot bo'l, kafelda chizib qo'yma. Xo'p, boy aka. Muncha yomon ekan bu. Buncha ko'p fakeli bor ekan buni. Kelinglar buni mana olmoslarni o'g'irlab ketamiz. Hozir men ishdan qaytyapman. La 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 la, ishdan qaytyapman. La la la. Qochlik tez kelyapti boy. O, ishim tugatib bo'ptimi, uyga ketyaptim. Hozir uyimga qaraychi. Uyimga qarachi, yaxshi bo'lsa sandiqlarimni yaxshi pul o'g'irlamagan. Yaxshi, bir ikkita pulimni o'g'irlaganga o'xshadi menimcha. Yo'q, o'g'irlamagan. Yaxshi. Juda yaxshi, insofli kambag'al ekan. Yo'q, men 15 ta tangam yo'q. Hozir borib uni o'ldirib kelaman. Ey, ey kambag'al. Hey, Ha, boy aka, nima deysiz? Meni bir stak almazim qani? Bilmayman men. Qani deyapman. Bilmayman boy aka, ururmang jonim kam. Topasan. Bilmayman men boy aka. Qayerga qo'yding? Sundugingga qo'ydingmi? Yo'q, qarang. Qani yashirin sunduging bormi? Yo'q, faqat shu bitta sunduq. Aldama. Hayli qarang. Nimaga manalar yo'q? Manalar sindirmaysanmi? Ay, tozalarman. Tozalarsan. Ha, bo'lmasa mana senga ish haqqing. Qani? Bo'ladimi? Rahmat boy aka. Agar sezib qolsam, bilasanmi bola? Bo'ldi, bo'ldi boy aka. To'xta, to'xta. Xo'p. To'xta, ana shu joyingga tur. To'xtab tur. 1 2 3 ko'rding? Nima farqi bor bunga? Ey, meni uryapsan. Bo'ldi, bo'ldi, uzr boy aka. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Olma yeb olay, yugurishim kuchayapti. Hozir borib olay. Bo'ldi boy aka. Yo, menga endi o'tmaydi. Bunchalik xasis bu boy aka. Bo'ldi, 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 boy aka, boy aka, bo'ldi. Bo'ldi. Jonim kam qoldi boy aka, bo'ldi. Baxtga. Bo'ldi, bo'ldi boy aka, bo'ldi, bo'ldi. Jonim kam qoldi, jonim kam qoldi. Yana uryapsan. Urmang, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Olma ye, olma ye. Xo'p, bo'ldi. Kallangni archib olaman. Bo'ldi, rahmat. Baliq tutasanmi? Mayli, bering. Ma baliq. Ma Bo'ldi, baliq. uzr. Yana qilsang, bilasan-a. Bo'ldi, bo'ldi, uzr. Yeysan, tushunding? Mana bundan kallang ketadi. Bo'ldi, bo'ldi boy aka, bo'ldi, urmang. Uxla eshak. Uxla eshak voy. Ketang uyimdan ketang. E, nima? O'ldirib qo'yaman hozir. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima eshiging? Bo'ldi, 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 boy aka, bo'ldi, bo'ldi. Urma, eshak. Urasan. Eshak. Shunday yomon ekan bu. Ah, bugun juda charchadim, mana bu quvalab yurib, oh oyoqlarim. Hozir Bugun yotaychi. Hozir bu boy uxlasin, uni pullarini o'g'irlaymiz. Sizlar esa kanalga obuna va like bo'lib turinglar. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'qol. Uy, jonim kelmayapti. Nima shovqin povqin qilyapsan? Ey, kambag'al. A, zombi uyimga kiryapti ekan. Zombi? Ha, bo'ldi, o'ldirdim. Qani, bu yoqqa kelchi. Bo'ldi, bo'ldi boy aka. Eshikka. Xo'p. San qayerda yashirin narsa qo'ygansan sanda? Yo'q. Aldama. Yo'q, boy aka bu yerda. Qo'yib qo'yavering. Yo'q. Qanaqasiga yo'q bo'lishi mumkin? Yo'q. Yo'q, boy aka. Burchaklarda bo'lishi mumkin, mana. Yo'q, qarang. Mana borka. Qani, yo'q, boy aka. Mana qayerdadir bo'lishi mumkin. Keting ey boy aka, uxlashim kerak men. Kech bo'ldi. Ha, mayli ko'ramiz. Ertaga qayerdaligini bilib topib olaman. Bering gilamlarni, qo'ying. Ha, yaramas. Men uxlayman. Biz zombi go'shtini yeb olay. Men uxlayman. Boy aka ketdi, endi asta uxlash, uni o'g'irlaymiz uni oltinlarini. Asta boramiz endi. O oltinlari ko'p ekan boy akani. Uchaman. O'zbekiston kelyapti. Hey, nima shovqin qilyapsan yana? Hech qanday shovqin bo'lgani yo'q boy aka. Uxla eshak. Hey, garang. Nyam, nyam, nyam. Nyam, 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 nyam. Uxla. Boy aka, yordam bering, uyimga zombi kelyapti. Nima deysan? Uyimga zombi keldi, yordam bering. Ay. Ay. Ehtiyot bo'l, eshiging sindiradi. Bo'ldi, o'ldim. O'ldirdim. Bor, sen meni uyimga o'tasan, bor. Nima qilaman? Bor, men eshigingni, uyingni himoyalayman, yo'qol, men uxlayman. Lat sasiyotgan ekan. Boy aka rahmdil ekan. Lekin bolalar sezmay qoldi bizlar uni olmaslarni o'g'irlaganimizda. Bu yerda nimalar bor ekan? Oho. Mana bu oltin olmasini olib ketamiz uni boy akani. Ana tong bo'ldi. Kamal, bu yoqqa. Ho, boy aka, hozir. Uying portlaydi hozir. Qochingda chetga. Meni qutqar. Voy, yo'q. To'g'rila endi o'zing. Xo'p. Tezroq Sizga to'g'rila. qutqaraman dedim-da, boy aka. Qutqarishing shart emasdi. Men senga yordam beraymi? Ha, yordam bering. Do'stlar, tezroq like va obunani bosib qo'yinglar. Bu videoni ikkinchi qismi ham chiqishi mumkin. Kim bilan gaplashyapsan? Tezroq. Ya bo'ldi boy aka, bo'ldi, bo'ldi. Obunachilarimga aytaman. Siz ham ayting, obuna va like bo'lsin. Kim edi ular? Obunachilarim. Ha, Lolov kanaliga obuna bo'linglar, nigerlar. Nigermilar? Ya siz niger. Nima? Obunachilar yaxshi. Bo'ldi boy aka. Nima? Bo'ldi boy aka, bo'ldi. Buyoqda eshak. Loyni bering, loyni. Loy yo'q menda. Bor, yo'qol. Uyingdan boy biz. aka. Uyingdan biz bor. Nimacha uyimdan buzardim boy aka, unday qilmang. Uying ham loydan-ku. Ya, kerakmas turaversin. Sen bor, yo'qol, men oldimga turmay tur. Bu meni uyim-ku boy aka. To'xta, yo'qol, eshikdan chiq. Hey, chiq, chiq, meni ishim bor uyingga. Xo'p, boy aka. O, bitta jonim qoldi, bo'ldi, bo'ldi. Yo'qol, men olma, kerak emas. Yo, shart emas. Qarama, poylama ham, yo'qol. Boy aka bilmaydi biza olmagan olganimizni, olmalarini. Nima deyapsan? Yo, ishtama boy aka. Yo, yo, creeper, creeper. Oh, Men hozir buni bilmasa uyiga pul qo'yib qo'yaychi, bu nima deyarkin? Hamma joyda creeper bosib ketdi-ku. Kambag'al, Ha, boy aka. buyoqqa. Hop. Qara, buyoqqa men oldimga. Ha. Buyoqqa. Tikka Eshikni tur. yopib yuring. Buyoqqa, olib kel, olib kel mana yerga. Nima? O'tarib tur. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Boy aka, bo'ldi, Gulni bo'ldi. ber, gulni ber. Hozir. Gulni qo'y, yerga qo'y. Yerga. Mana. Qara. Turib tur. Mana ikkita. Yo'q, turib tur. Menga kerak emas. Xo'p. Gul berdim sizga, shunday qilib turib. Ey, yo'qoling, ey, yo'qoling, yo'qoling boy aka, yo'qoling shular gapirmang. Hazilda. Bo'ldi. Uyingga bir kirib ko'rchi. Hozir. Mang sizga urib. Kerak emas. Yeysiz. Kerak emas. O, boy aka, rahmat. Menga buni oltinlari kerak emas. Boy aka, men kerak emas oltingiz. Qanisiz? Boy aka. Qani aka? Voy, yo'q, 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 yo'q. Creeper, creeper. Voy. Oh. Falokat, hamma joy creeper bosib ketdi. Boy aka, nima qilyapsiz? Ishing bo'lmasin nega? Mang mana to'ng 45 ta olmasingizda. Kerak emas menga. A? 45 ta olmasingiz oling, kerak emas menga. O'g'irladingmi? Yo'q, o'zingiz berdingizga boya. Qachon? Men berganim yo'q-ku. Aldamang boy aka. Men aldaganim yo'q. O'g'irlaganim. Bo'ldi, hazillashdim, hazillashdim. Nima? Bilmasa o'zimiz olamiz bolalar. Ungacha videoga like va obuna bo'ling. Bu videoning ikkinchi qismi ham chiqishi mumkin. Nima qilyapsiz? Sakra, 1, 2, 3 deyman, sakraysan. 1, 2. Sakramayman. Sakramaysanmi? Yo'q. 1, 2, 3. Ya, Sakrasang men oldimga chiqolmading nega? Qara. mana sizga loylar. 1, 2, yarim, 3. Ya, chiqolmadi bot. Mana sizni loylaringiz. Seniki bu loylar. Bu yoqqa kel. Bo'ldi boy aka, uzr, toza. Meni pulimni o'g'irlamabsanmi sen? Bu yoqqa. Hey, men narsalarni o'g'irlabsan-ku, o'g'ri. O'g'irlaganim yo'q boy aka. Mana 45 ta olmasangiz. Boya Kerak hisob emas, qo'ygan kerak ekansiz. emas. Bu yoqqa o'tir orqamga. Katta ekan. Eshak bola, nima unday qilasan? Yo, o'lib ketdim boy aka. Ha, o'g'ri 45 ta olma solibsan-ku. Olma. Olma, uncha olma. Ya, o'g'ri. Men olmalarimni o'g'irlabsan-ku. Yo, bilib qoldi. O'zi aytdim yomon bolaligingni, bildim. Mayli. Hozir, nima? Ya, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi boy aka, bo'ldi, bo'ldi. Ey. Nima? Ha, boy aka. Men ishga ketdim, uyimni tozalab qo'y. Xo'p. Tozalamasang, Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi boy aka. sen o'g'irlaganing uchun o'ldiraman, o'ldiraman. Xo'p, boy aka, xo'p. Men ketdim. Xo'p. Do'stlar, buni endi hamma oltinlar, olmoslarni o'g'irlaymiz. Do'stlar, mana buni sindiramiz hozir. Hozir uyimdan ketib olib chiqamiz. Topor va uni olmoslarni o'g'irlab ketamiz. Mana. Do'stlar, buni olmoslarni o'g'irlab ketamiz. Sizlar videoga like bosinglar. Ana do'stlar, qaranglar. Ketdik, endi qochamiz bu yerdan. Ana sandiqmi? Yo do'stlar, sandiq. Hozir qarab ko'ramiz. U yerga qanday chiqsam ekan, a? Do'stlar, sandiq ko'rdik. Videoga like bosinglar. Qani? Do'stlar, men sandiq ko'rdim. Yo do'stlar, ungacha videoga like bosib turinglar. Yo do'stlar. Voy, yiqilib ketib qoldim. Yo'q, men bu dinamit do'stlar. Buni sig'dirar ekanman men. Do'stlar, bizlar dinamit topdik. Boyning uyini yo'q qilamiz. Ay, ay, do'stlar, yarimta jon. Ay. Do'stlar, ay, oyog'im. Do'stlar, boyni bu shaharlardan yo'qotamiz. Bu yerga qaytib kelmaydi boy. Do'stlar, bu yerni to'ldirib tashladik. Endi eshikni ochamiz. Voy, tozalab olganga o'xshayapti. Ha, ana endi chiqdi uydan. Ha, dinamit. Yo'q. Boy aka, sizda sovg'am bor. Yo'q, oyim. Oyim. Yo'q, oyim, meni olgan pullarim. Boy aka o'lib ketdi, bolalar. Endi bu yerga qaytib kela olmaydi. Barcha-barchaga ana bu video yoqqan bo'lsa, albatta like va obuna bo'ling. Videoni ko'rganingiz uchun albatta rahmat. Men hali